Men hozirda onam va xolam bilan gaplashib turaman xolos. Qolgan oila a'zolarim uchun men o'lganman. Ular meni yo'q sanashadi. Ya'ni makaynash. Hadart واحد نهار كانت ام Bir kuni yolg'iz ona bolasidan voz kechishga kelganda o'sha yerda edim. O'zim ham yaqinda homiladorlik va tug'ish ta'tilidan qaytgan va bolam xuddi shu yoshda edi. Ayol ijtimoiy xizmatlar xodimasiga ko'chada qoldim. Ota-onam meni uydan haydashdi dedi. Aytishcha unga ota-onasi haromingni ol, ko'chaga ot. Ye uni. Nima qilsang qil, ammo u bilan uyga kelma deyishibdi. O'sha tun uxla olmadim. O'zimga bunday holat yana bir bor ro'y berishiga yo'l qo'ymayman deb so'z berdim. Ayolga biz yo'q. Bolang o'zing bilan qoladi. Biz sen uchun bolalar bog'chasi quramiz. U yerda ishlaysan va o'zingni afv etishga urinasan. O'zingni yolg'iz onaman deb ataman. Sen onasan. Tamom, vassalom dedik. Solidarity Feminine markazga kelganimdan beri ko'p narsa o'rgandim. Avvalo o'zimga ishonchim ortdi. Javobgarlikni zimmamga oladigan bo'ldim. Ona o'z oyog'iga turib ishlay boshlasa, u barnomani muvaffaqiyatli yakunlagan bo'ladi. Keyin o'rniga boshqa ayol keladi. Jamiyat shafqatsiz, nikohsiz, nomashru aloqadan bola ko'radigan bo'lsangiz, juda ko'p muammolarga duch kelasiz. Xato qilganingiz, afv etilishga haqqingiz borligi e'tirof etilmaydi. Inson borki, xato qilishi mumkin va hammamiz bunga moyilmiz. Jamiyat menga qanday jazo beradiki, men ikki odamning xatosini to'g'rilashga urinyapman. O'zim yetisholmagan barcha narsaga qizim yetishini istayman. Inshaalloh uning kelajagi yorug' bo'ladi. Kelajak yillardan istagim shu. Men qizimga yaxshi hayot, menikidan yaxshiroq hayot istayman xolos. Tilmin inshaalloh.